Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hürmetli televizyon görüşler. İstiklal gündelik haberler programımızı görüşenlerine kızgın karşılayalımız. Ben Abdullah Yalqın. Programımızda vatanımız Şarq Türkistan ve dünya gün tertibinde bulup atkan en muhim haberlerini huzurunla sunuşturuşumuz. Kınamızı dikkatler ekranımızı bulsun. Xalqaro sot Uyghur qirg'inchiligi haqidagi arzini rad qildi. Al Jazeera to'g'rining bugungi xabarida bildirilishicha, Xalqaro jinoiy ishlar sot mahkamasi Xitoyning Sharqiy Turkistonda yurgizayotgan irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyatlarni tekshirish haqidagi arzini rad qilgan. Xabarda qayd qilinishicha, bu yil 7 oyda Xitoyning qirg'inchilik jinoyati haqida nurg'ulligan isbotlar Xalqaro sot mahkamasiga topshirilgan bo'lib, to'plangan isbotlarga asosan Xitoy 1 milliondan ortiq Uyg'ur va boshqa millatlarni lagerga sulash, ayollarni majburiy tug'mas qilib etish qatorli jinoyat bilan ayblangan. Bildirishicha, sotning taftish amaldori Fatou Binsouda bu haqda harakat qo'llanilmaydiganligini, chunki arzda ko'rsatilgan jinoyatning Xitoyda yuz berganligini, Xitoyning bo'lsa xalqaro jinoiy ishlar sotiga a'zo emasligini bildirgan. Binsouda ishxonasi yillik dokladida ayblangan jinoyatlarning ko'pinchisi sotning boshqarish doirasi ichiga kirishning asosiy shartini hozirlamaydi deb ko'rsatilgan. Shundoqla Xitoyning Uyg'urlarni Tojikiston va Kambojiyadan majburiy qaytirib ketish qatorli qo'shimcha jinoyatlarga qarata xalqaro sotning qonuniy harakatga o'tishiga asos hozirlanmaganligi qayd qilingan. Mazkur arzni sunğan advokatlar Uyg'ur muhojirlarni chegaradan quvlab chiqarish jinoyatining Xitoyda yuz bermaganligini, balki xalqaro jinoiy ishlar sot mahkamasiga a'zo bo'lgan Tojikiston va Kambojiya tavalligida yuz berganligi uchun bu haqda harakat qo'llaniladiganligi ta'kidlangan va sotdan yana yangi fakt yoki dalil isbotlarga asosan buningga qayta qarab chiqishi talab qilingan. Gerçi xalqaro sot mahkamasi arzni rad qilishda Xitoyning mazkur tashkilotiga a'zo emasligini bahona qilgan bo'lsa-mu, kuzatuvchilar bu bahonaning puttirab turolmaydiganligini bildirishgan. Chunki oldingi yili 12 oyda mazkur sot mahkamasi Birma hukumatini Rohingya musulmonlarga irqiy qirg'inchilik yurgizish jinoyati bo'yicha sotqa chaqirgan. Birma hukumatı rahbari Aung San Suu Kyi Gollandiyada sotqa chiqib, bu haqdagi jinoyatlarini inkor qilgan. Halbuki Birmamo xalqaro jinoiy ishlar sotining a'zosi emas edi. Xalqaro jinoiy ishlar soti 2002 yilda qurilgan bo'lib, dunyodagi eng og'ir jinoyatlarga qarshi adolatni yaqinlashni nishon qilgan. Hozirgacha dunyodagi 123 davlat mazkur tashkilotga a'zo bo'lib hisoblanadi. Pompeo Uyg'urlarning diniy erkinligi masalasida Xitoyni ayibladi. Soda dunyosi xabarlari to'g'rining bugungi xabarida bildirilishicha, Amerika tashqi ishlar ministri Pompeo diniy erkinlik masalasida Xitoyni ayiblab, Xitoyning qilmishini natsistlarning yahudlarni bostirish jinoyatiga o'xshatgan. Pompeo bu vaqtda muxbirlarning ziyoratini qabul qilib, Xitoyning millionlagan Uyg'ur musulmonlarga ziyonkashlik qilish usullari bilan muomala qilayotganligini ayiblagan va Uyg'urlarning ahvoli intayin ichinishliq. Xitoyning qilmishi 1930 yillardagi natsistlarning Germaniyadagi yahudlarga irqiy tazalash yurgizganiga o'xshashdir. Har xil faktlar shuni isbotlaydiki, Xitoy virus mazgilida tixmo ko'p kishilarni jazo lagerga sulab, Uyg'urlarni bostirishni kuchaytdi degan. Pompeo sözüde yana Xitoyning ziyonkashlikka uchrag'anlarning biri bo'lgan Sayragul Savotbayni misol keltirib, uning lagerdagi Uyg'urlarning har juma kuni cho'chqa go'shti yeyish bilan majburlanganligi haqida guvohlik berganligini tilg'ilib o'tgan. Pompeo sözünün davomida yana "Men diniy erkinlik uchun qilgan xizmatlarimizdan faxrlanaman. Diniy erkinlik eng negizli huquqdir. Agar siz diniy erkinlik huquqi va e'tiqodli kishilarga keng qo'saqlik bilan muomala qilsangiz, nurg'un yaxshi ishlar yuz beradi. Shunga biz buning uchun harakat qilyapmiz. Diniy erkinlik uchun jopoliq ishlayapmiz" deganlarni bildirgan. Xitoy Sharqiy Turkistonda atalmish madaniyat o'zlashtirish tadqiqot instituti qurdi. 10 dekabr atalmish Shinjang Pedagogika Universitetida Shinjang Madaniyat O'zlashtirish Tadqiqot Instituti qurilgan. Xitoy taratqularining bildirishicha, mazkur organning vazifasi atalmish Junxua madaniyatining Sharqiy Turkistonda o'zlashishiga chora-tadbir va fikr takliflari berish ekan. Xitoy xalqaroda Uyg'urlarning an'anaviy madaniyati, binakorligi, turmush usuli, urf-odatlarini vayron qilib, Xitoy madaniyatini Uyg'urlarga majburiy tengishdek madaniyat qirg'inchiligi ijro qilish bilan ayblanayotgan bir mazgilda bu organning qurilishi diqqat qo'zg'adi. Xitoy taratqularida mazkur tadqiqot organining muhim tadqiqot yo'nalishi madaniyatni o'zlashtirishning nazariyaviy tadqiqoti, Junxua madaniyatini itirof qilish tadqiqoti, davlat o'rtaq til yiziqini ilgiri surish tadqiqoti va Shinjang madaniyat san'atining tarqalish tadqiqoti, maslahat berish va tarbiyalashga aloqador xizmatlar ekanligi qayd qilingan.
Гардиана бу органның тадқиқат нәтиҗәләрен әмәлиятка айландырыш механизмы курып, ананәви Джунхо мәдәнияте, инқилаб мәдәнияте ва социалистик мәдәниятның Шәрқи Түркистанга тарқылышы ва киңәешенә һәр хил шәкилләрдә алгы сүрдәганлыгы, санлык мәгълүмат амбар курып, аның үнемене күзәтүдәганлыгы тәэкидләнгән. Ләкин күзәткүчләрнең кайт кылышча, бу тадқиқат оны Хитаенның уйгыр мәдәниятенә илгирлә вайран кылып, уйгырларга Хитаи мәдәниятенә мәҗбүри кабул кылдырушның назарви асасы ва чара тәдбирләрен тадқиқ кыл икән. Хитаи мөхбирларны туткын кылышта дөнья буенча 1-нче орында турды. Франция халыкара радиосына бүгенге хәбәрдә билдирелгәнчә, чигырасыз мөхбирләр тәшкилаты еллык доклад әйлан кылып, Хитаенның мөхбирләрне туткын кылыш кылмышының дөнья буенча иң алдыда икәнлеген билдирде. Докладта ашкарланышчә, 2020-нче елда дөнья миқясында 387 мөхбир кулга алынган. Бу сан алдынгы елы белән охшаш булып, яңала тарихтагы иң югары сәвиядә торган. Хитаида вирус юқымы хақидаги хабарлари учун қолға илинган мухбирларининг сони кўп бўлиб, Хитаи бу йил янала мухбирларини энг кўп тутқун қилган давлат бўлган. 5 чоң давлатнинг тутиб турилаётган мухбирларининг сони тутқунларининг умумий мухбирларининг 61% ини эгилаган. Хитаида қолға илинганлар энг кўп бўлиб, жамъи 117 касбий ва ихтиёрий мухбир тутқун қилинган. Унингдан қолса Сауди Арабистонда тутқун қилинган мухбирларининг сони 34, Мисрда 30, Вьетнамда 28. Сүриядә 27 икән. Чигырасыз мөхбирләр тәшкилатының белдерүчә, дөньяда кулга алынган мөхбирләрнең саны тарихтагы иң югары сәвиядә икән. 2019 елда 31 аял мөхбир кулга алынган булса, бу ел кулга алынган аял мөхбир 42 гә иткән булып, алдынгы елга салыштырганда 35% көпәйгән. Докладта яңа бер яңа мәсьәлә утырга куелган булып, җәмгый 14 мөхбир вирус әһвалын доклад кылганлык өчен туткын кылынган. Буның ичидә 7 мөхбир Хитаи тарафыдан кулга алынган. Докладта яңа мөхбирларны халыганча сорак кылыш, җисмани ва рухи җәһәттән хорлаш кылмышларның мо көрнәле көпәйгәнлеге кайт кылынган. Американың югары дәрәҗәлек әмәлдарлары Хитаины иң зур тәһдид дип күрсәтте. Yaqında Amerika Tashqi ishlar ministri Mike Pompeo Amerikaning 3 muhim amaldori Xitoy kompartiyasining Amerikaning demokratik qimmat qarashlari davlat xavfsizligi, harbiy va iqtisodiy kuchiga zo'r tahdid ekanligini tilga oldi. Mike Pompeo 9 dekabr Amerikaning Georgia shtatidagi texnologiya universitetida maxsus Xitoy tahdidi haqida nutq so'zildi. Uning bu nutqi oldingi hafta Amerika davlatlik istixborotining mudiri John Ratcliffe'ning Xitoy tahdidi haqidagi bayonotidan keyingi yana bir muhim bayonotdir. Pompeo nutqida Xitoyning Amerikadagi universitetlarga har yili 100 ming ган оқуғычы тадқиқатчыларны әвәтеп, Америкада оқуватқан яки тадқиқат белән шөгыльләнәтқан Хитаиларга бисем кылып, ва яки үзенең джасусларын тадқиқатчы яки оқуғычы сүптидә һәр кайсы тадқиқат органнарына киргизүп, Америка университетләре ва тадқиқат орынларында мөһим тадқиқат нәтиҗәләрен огырлап, фикер эркинлегенә чеклеш, университетлардагы фикер акымына тәсир астыга элиштек хәрәкәтләре белән шөгыльләнәтканлыгын мисаллар белән төшендерде. Mike Pompeo sözüde yana Xitay haqqidagi xato tunish sababidan necha 10 yildan beri Xitayning Amerikani har jihatdan suiiste'mol qilayotganligini va Xitayning bu jarayonda Amerikadan o'g'irlangan texnikalar orqali o'zini kuchlantirganligi, bularning hammasini Amerikadan va dunyoning boshqa joylaridan o'g'irlangan texnikalar orqali ishga oshirganligini aytdi. Pompeo sözüde yana bir qism amerikalik tadqiqotchi olimlarning Xitay bergan pulga oldinib, bilib-bilmay o'z tadqiqot natijasi orqali Xitay armiyasini kuchlantirishga xizmat qilganligini misol qilib o'tdi. Shundoqli yana aniq qilib Kongzi instituti, Xitay o'quvchilar uyushmasi, Xitay tadqiqotchilar uyushmasi qatorli Xitay kompartiyasining bevosita boshqaruvidagi o'rinlar deb ko'rsatdi. U yana Xitayning Uyg'urlar va Tibetlar ustidan jasoslik qilishiga alohida qiziqadiganligini ham eskartib o'tdi. Mike Pompeo sözüde yana Xitay kompartiyasi paydo qilayotgan tahdidlarni so'zlashning gohida irqchilik yoki Xitay dushmanligi degandek tuhmatlar bilan jimiq turilayotganligini, bundoq yolg'on so'zlar bilan Xitay kompartiyasi paydo qilayotgan tahdidlarning bostirilib qo'yilmasligi kerakligini bildirdi. O'tgan hafta ichida yana Amerikaning yuqori darajadagi harbiy qo'mondoni Mark Milley Xitay tahdidi haqida so'z qilib, u Xitay harbiy kuchini 2035 yilgacha Amerika bilan tenglashtirmoqchi bo'lyapti. Ondan u bu asrning o'rtalarida bir harbiy to'qnash orqali Amerikani mag'lub qilishni ko'zlayapti dedi. Oldingi hafta yana Amerikaning savdo ministri Wilbur Ross Singapurning sayyohlikida ichilgan bir xalqaro yig'inga qatnashganda Xitay tahdidi haqida to'xtalgan. U Xitoyning savdo usullaridan nurg'un yo'lsizliklarning mavjudligini tilga olib, har qaysi davlatlarining buningga tadbir qo'llanishi zarurligini ta'kidlagan. Hindiston davlat mudofaa ministri Xitoy bilan tirkishish tayyorligi davom etmoqda dedi.
Hindiston vaqt gazetining 14-dekabrdagi xabarida bildirilishicha, Hindiston davlat mudofaa ministri Bipin Rawat Hindiston armiyasi Xitoy bilan tirkishish uchun quruqlik, dengiz va havo jihatiga tayyorlanishlarini davomlashtirmoqda degan. Xabarda qayd qilinishicha, Hindiston davlat mudofaa ministri Bipin Rawat muxbirlarining ziyoratini qabul qilib, Hindiston qurolli qismlari quruqlik, havo va dengiz okeanida davlatni qo'llash uchun barlik kuchimizni ayamaymiz. Biz Ladakhda tirkishish vaziyatda turibmiz. Xitoyning Tibet rayonidagi harakati jallanmoqda. Har qaysi davlatlar strategik manfaatiga asosan o'zining bexatarligiga kafolatlik qilishda davomli tayyorlik qiladi degan. Rawat muxbirlarga yana Xitoyning amaliy kontrol liniyasining hozirgi holatini o'zgartirishga uringanligini, shunga Hindistonning quruqlik, dengiz va havoda umumiyuzlik tayyorlik qilayotganligini dalillagan. Xitoy xalq to'rining xabar qilishicha, Hindiston davlat mudofaa armiyasiga 15 kunlik keskin urush uchun qurol-yarog' o'q-dori zapasini eng yuqori saviyaga yetkazish huquqi berilgan bo'lib, Hindiston davlat mudofaa armiyasi Xitoy va Pokiston bilan ikki taraflı urushga tayyorlik qilishni boshlagan. Turkiyada bir kun ichida Xitoy virusi bilan yuqumlanuvchilar 29 mingdan oshdi. 14-dekabr Turkiya Sağlık Ministri Fahrettin Koca bir kun ichida Xitoy virusi bilan yuqumlanuvchilarning 29617 ga yetganligini e'lon qildi. Sağlık ministrining ma'lumotiga asoslanganda Turkiya Xitoy virusi bilan yuqumlandi deb gumon qilingan 204289 kishi tekshirilish orqali yangidan 29617 kishining yuqumlanganligi aniqlangan. Navbatda 5064 kishi doktorxonada bo'lib, bir kun ichida yana 229 kishi qaza qilib, 28164 kishining salomatligi asiga kelgan. Navbatda Turkiyada Xitoy virusi boshlangandan beri salomatligi asiga kelganlar jami 1,631,944 ga. Qaza qilganlar 16646 ga, kesili eg'ir bemorlar 5980 ga yetgan. Fahrettin Koca yana kesili eg'ir bemorlarning 6000 ga yaqinlashganligi, doktorxonalarning bismining hozirmi eg'ir ekanligi, bu sababdan odam ko'p yerlarga bormasa kerakligini ta'kidladi. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mushohada oxirlashdi. Inshaalloh atik programmamizni ko'rishguncha sizlarni janobi Alloh topshiramiz. Shunaqa program oxirida ekran orqasidagi barcha xizmat tashkilotlariga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakotuh.